Senin kabı kavma tırasa Farhona da bitti yine Senin kabı kavma tırasa Farhona da bitti yine Qomat raso deyapti qo'shiqda. Qomat rasvo demayapti. Shunga e'tibor berib qo'yasizlar. Assalomu alaykum e'tiborlaringiz markazda oq shimni ichidan qora gamash kiygan hech kimga aytmaydigan boshlovchi Kamina Elmurod Haqnazarov. Xush kelibsizlar. Albatta bugun konsert dasturimizga turli viloyatlardan muxlislarimiz kelgan, to'g'rimi? Anjonliklar, qani anjonliklar, vodiyliklar. Ey, assalomu alaykum akaxonlar. Ashi joysizlar aka, bexijolat o'tiringlaveradi. Xorazmliklarga assalomu alaykum. Nechiksizlar? Jonlimisizlar? Qashqadaryodan Surxondaryoga Assalomu alaykum. Dietani ham qo'yoq qo'y go'shtda qiladigan o'zimizni vohali bo'lalar. Qoraqalpog'istonga kelgan mehmonlar, shapaloqlar. Va konechno. Konechno. Hammamizni Mamutga yig'ilishimizga sababchi. Hammamizga doim birdek quchoq kutib oladigan. Kepslar, yana bir bor xush kepslar deymiz. Bugun konsert dasturimiz sizlarga manzur keladi. Uzr. Akalar uzr, sizlarni ko'rmay qolgan ko'zlarim oqib tushdi. Uzr. Assalomu alaykum. Burni ko'tarilib ketgan san'atkorlardan ham tepada turadigan balkon. Endi esa konsert dasturimizni davom ettiramiz. Men hozir sahnaga xalqimizni erkatoy qiziqchisiga allaqachon aylanib ulgurgan qizlarni yoqimtoyi, ruscha qilib aytganda krasavchik boshlovchi, ya'ni men e'lon qilaman hozir. Kutib olasizlar sahnada Sa'dulla Fathullayev. Marhamat, navbat sizga. Kastimni lekin boplasiz, menga havas qilibsiz. Ana qizlarni yoqimtoy degan joyiga bolalarni yoqimtoy deb o'zingiz qo'shib ketmaysiz, yaxshi bo'lar. Lekin qatlaringizdir, bilasizmi? Shohruxxonni eslatib turadi, hind aktyor, bilasizmi? Qani mana bunaqasi, qarang mana, bunaqasi. Yo, o'g'irling, bu yoqqa qarang, bu yoqqa. Mana. Yo, yana. Uy otamay qarang, bu yoqqa. Mana mash orqa taraflaringiz azgina eslatib turadi, qanaqa. Ha, siz Shohruxxonni orqadan ko'rgansiz. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Men nuqul konsertida bitta narsani bilgim keladi. Bugun shuni hozir bilib olamiz. Konsertimizga tashrif buyurgan ayollar, qizlar, bitta qarsay chalinglar, qanchasilar, nechi kishi keldinglar, bilib olaylik. Hamma. Bo'ldimi? Endi erkaklar qarsay chalsin. Kim yetdi O'zbekistonda bitta erkakka 6 ta ayol to'g'ri kelyapti? Kim? Yolg'on ekan mana. Endi umrida bir marta bo'lsa ham sevgan, sevgiga ishonadiganlar qarsay chalsin. Hali ham ertakka ishonadiganlar bormi? Parichkala kelganmi? Parichkala, влюблённыйлар qarsay bitta. Parichkaladan. Ya. Yo'qmi? Kecha so'rasam bolalarni oldi kelgan bolalar ham qarsay chalyapti. Bugun hech kim yo'q. Ha, ko'ryapman-ku, parichka olib kelganlar bor-ku. Parichkalar desam, qiz yonidagi bola stol tekib ketadi. Yo'q, men tanimayman buni. Tovba qildim. Jamunchalik qo'rqmaydi-da xotindan. Ko'rasiz-da. Men nimaga sevgi haqida gapirdim? Sevgi bor tuyg'u, lekin bitta narsani tan olaylik, oxirgi payt yolg'onchi bolalar ham, yolg'onchi qizlar ham ko'payib ketdi. Shuni mana sevgisidan kuyganlar-da bilaman. Tashab ketdimi sevgilis? Yig'lab berishi yo'q faqat. Mayli siqilmang, yo'li bor. Mabodo bittasini yaxshi ko'rib qolsangiz, lifehack yozib oling telefonga. Xolisiz syomka qilib tarqatib yuboring, o'rganib qolganman. Xullas Yaxshi ko'rgan insoningiz sizni yaxshi ko'rishini bilmoqchi bo'lsangiz, bilibdi magazinga kirasiz, bir dona napitka olasiz. Past deb o'ylasa ham bitta olasiz. De shuni ochib og'zida ichasiz.
Keyin uzatasiz. Agar yaxshi ko'rgan odamingiz o'sha napitkani og'zini artmasdan ichsa, u sizni yaxshi ko'radi. Agar artsa, yolg'on. Chunki bitta mikrobga ishonmagan odam sizga bir umr vafodor bo'lsin. Yolg'on, yolg'on. O'zi aslida sevgi degan tuyg'u bizani yurituvchi emas, to'g'risi. Bu qiyin, bizani yurtda sevib qolish ham qiyin. Hech qachon yaxshi ko'rgan yigit borib onasiga bemalol ayta olmaydi. Mana misol uchun, oyijon, men bitta qizni yaxshi ko'rib qolimsa, voy, baraka top, o'g'lim, katta yigit bo'lib qolibsan. Yaxshi qilibsan, zo'r qilibsan. Endi biz ham hali suvchilikka yurmaymiz, xonadonma xonadon. Mana shu qiznikiga bora qolamiz, demaydi. Oya, men bittasini yaxshi ko'rib qoldim. Kim o megajin? Ota nima? U hali tanimaydi, lekin u megajin. Qatta turadi, mish qiladi. Adasi kim? Onasi mish qiladi. Xolalari qatta yashaydi. Ammasi qatta ishlaydi. Tog'alari mish qiladi. Amakilarichi? Tikishi biladimi? Ovqat qilishi biladimi? Bo'yanadimi? Kaltuyuk xullas aligini qon gruppasi ham surishtiriladi. Lekin shunday sovchilikka borilish ni fakt. Shuning uchun yigitlar, agar u kimni yaxshi ko'rib qolsangiz, men otaga aytishni maslahat beraman. Chunki adasiga aytsa zo'rda, ada, men otasini yaxshi ko'rib qoldim. Maladets, mushik gazini bos. Ada shunga sovchilikka bo'ldi, hozir. Onasi o'g'lining tasini yaxshi ko'rib qopti. Kim o'megajin? Qatta turadi. Oti nima? Taftur-da, ko'rasizmi? O qizlarga ham oson emas. Yaxshi ko'rib qolgan yigitidan sovch kelsa ham 18 yashar qizga sovch kelgan payt erga tiyib ketgisi kelmaydi, xursand bo'lmaydi. Qizim senga sovch keldi deb 18 yashar qizga aytsin. Yo'q, nima deyapsiz, men hali kichkinaman, tegmayman erga, o'qiyman, o'yin kulgi qilishim kerak, nima deyo? Yig'lab tashlaydi. Endi agar 25-26 yashar qizga sovch kelsa, unda ancha уже o'p toshgan bo'ladi. Уже ancha professionalni. Qizim senga sovch 25 yoshliklar nasib qilsin. O'pti borlarida. Hayot zo'r bo'ladi-ku. Xullas 25 yoshli qizga sovchi kelsa, qizim senga sovchi keldi. Qatta turadi, nima ish qiladi? Nechi kishi ekan o'zi? Uyda. Nima, siz noto'g'ri tushunasizlar, uyda nechi kishi yashasin ham so'raydi-ku, baribir. Ha? O'zi birinchi xotinlikka uylanmoqchimi yoki ikkita qilmoqchimi, nima qilmoqchi? Xullas mashinaqa savollar bo'lishi mumkin. Endi agar 35 yashar qizga sovchi kelsa, вообще boshqacha bo'ladi. Tasavvur qiling, qizim senga sovchi keldi, 35 yashar qiz. Ha? Qani, shetda ekam? Ada, ilohim, ketdim men. Ha, qizim, surishtirmaymizmi? Surishtirib 35 ga chiqdim, ada, ilohim. Duoni qiling, men ketdim bo'ladi. Shunaqa bo'ladi. Lekin to'ydan keyin ham muammolar tugadi degani emas. Uylanmagan yigitlar bormi? Qarsa, bitta. Alates, to'ydan oldin shunaqa baqirib baqirib olinglar. Uylangandan keyin erkak kishini dam ichiga tushib ketgan, to'g'risi. U muammo tugamas ekan uylangandan keyin. Mana uylanganlar bilishadi, uylanmaganlar uchun bitta narsa aytmoqchiman. Siz ayol kishini bitta narsasini umringiz oxirigacha bila olmaysiz. Nimaligini aytaymi? U ayol sizga erga tegandan keyin shunaqa ego bo'lib qoldimi? Yo, oldindan shunaqa bo'lib sizga bildirmaganmi? Hech qachon bila olmaysiz-da. Mana egoli emasmi bu? Mana qarang, mana savol, mana gap nima kerak mana? Ani palonchini eri xotinigacha tilla olib beribdi. Pistonchini eri xotinini Turkiyaga olib borib kelibdi. Palonchini eri xotiniga mashina olib beribdi, mali bu. Biz erkaklar hech qachon gapirmaymiz-u, ani palonchini xotini erini o'zi toqqa jo'natib yubor ekan. Ana palonchini xotini erini o'zi mashinasiga o'tkazib, saunaga olib borib tashabdi. Ana palonchini xotini eriga o'zi ikkinchi xotin olib beribdi. Demaymiz-ayu biz, to'g'rimi? Biz yetib yiqilamiz. Yetib o'tiradi buni. To'g'risi-da. Men mam savol qarab, oxirgi payt xotinim ham ezvardi bitta savol bilan. Yana tirjib berib qo'yadi mana. Bo'ttigilar ham bergan, mana uylanganlar bilishadi. Adasi to'rsin eting, men o'lib qolsam uylanasmi? Sen jinnimasan, yaxshi niyat qil. Sen men o'lib qolsam nima qilasan? Shuni o'yla undan oldin. Yo'q, to'rsin, tasavvur qiling, o'lib qolsam uylanasmi? Endi xotin qo'ysang-chi, yo'q, eting, uylanasmi?
Endi ulqoyandagi xudo asrasin endi mabodo endi uylanaman yurmayman bitta o'zim chapga o'nga qilib uylanaman yolg'iz yashamayman o'tsam tirjayib turgan xotin uylanasizmi kim shu xotiningiz bizani uyda yashaydimi endi men uylangandan keyin qo'shnining uyda yashamaydi-yu bizani uyda yashaydi mani spalnigimda yotadimi Onam bilan yotmaydi-yu xotin endi. Mashta yotadi. Mani kir mashinamda kir yuvadimi? Tog'arada yuvadi, xo'p. Mani anu tikadigan mashinamda kiyim tikadimi dedi. Ayyo, tikuvchilikka o'qimagan. Mashina qilib qutulmasangiz qiyin-da. Voy. Mana ingliz tilini biladiganlar bormi? Ancha muncha odam bilagan-a ingliz tilini. Gap bo'lishi mumkin emas. Sizlarga savol. Xotinim onasinikiga bir oyga ketdi. Qanaqa bo'ladi inglizchasiga? Qani kim, nima, qani? Qani hozir ishda qarsak chalganlar. Qani? Anglizcha ichinglar, qani? Bilmasanglar bilib olinglar. Xotinim bir oyga onasinikiga ketdi, inglizchasiga yes bo'ladi. Yes! Yahoo! Bo'ladi. Uylanganlar bilishadi. Endi to'g'ri, ha deb xotinlarni, ayollarni gapirsam xafa bo'lishadi. Erkaklarni ham gapirib qo'yish kerak. Erkaklar ham oxirgi payt yomon bo'lib ketishyapti. Mana yaqinda TTZ'ga ketaverishdi, Sevri Vostokda, shuna Feruza Massiv to'g'risida Kalsio degan restoran ochilibdi. Juda ham chiroyli joy, ovqatlari siz zo'r ekan. Reklama qilmayman, o'zimni joyim. Prosta O'sha yerga kirsam yaqinda bitta tanishimni ko'rib qoldim. Akaxon, bitta ayol bilan o'tirgan ekanlar. So'rashdim, "Aka, assalomu alaykum. Tuzumisiz, charchamaymi? Endi ayolni ko'rib turmayman. Umr yo'ldoshingizmi, aka?" desam, javob qarang. "Ya, umr yo'ldosh uyda, bu suniy yo'ldosh." "Ya, suniy yo'ldosh. Sputnik." O'zi, hurmatli ayollar, bitta narsa bilib olinglar. Erkak zoti ikki xil toifaga bo'linadi. Birinchisi xotiniga xiyonat qiladigan yomon erkaklar. Ikkinchisi biron marta zapal bo'lmagan yaxshi erkaklar. Ha, hazil, hazil, hazil. Zapal bo'lmagani yo'q, hammasi zapal bo'ladi. Vurpasda ayollarimiz toppa to'g'ri aytyapti. Erkaklar babnik bo'lib ketdi. Men xotinim ham babnik so'zini o'rganib olgan. Hurmatli ayollar, bilmasanglar bilib olinglar. Babnik so'zi bu yomon so'z emas. Babnik so'zi juda yaxshi so'z. Mana bilasizmi? Babnik so'zi asli grek tilidan olingan bo'lib, babnikus, ya'ni o'ta mehrga boy degan ma'noni anglatadi. Shuning uchun biz babnik, bizdimman. Babniklar bor mehrini xotiniga bersa, u xotin u mehrni ko'tara olmay o'lib-o'lib qolishi mumkin. Ana shuning uchun, shuning uchun biz yana biz deyishimni qarang. Shuning uchun babniklar xotinini hayotini saqlab qolish maqsadida qolgan mehrni 5-6 ta ayolga bir xilda qilib bo'lib beradi. Shundaylar, babnikus. Albatta bilan hammasi hazil, sizlarni kayfiyatingizni ko'tarish uchun. Men o'zi yaxshi niyatli insonman. Shu yerda turib ham yaxshi niyat qilmoqchiman. Ilohim bizani yurtda ham, boshqa davlatlarda ham, umuman butun dunyoda bironta ham qiz qolmasin turmushga chiqmagan. Hamma qizlar ayollar erga tegib ketsin. Chunki bu dunyoda har bitta erkak jazo olishga loyiq. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana bir bor yaxshi kayfiyatda tilayman hammalarga.